Dasturimiz hamkori Hello Kids mahsulotlari. Uni yaxshi ko'rishim nimadan aytaymi? Hello Kids farzandlarimiz quvonchi. Hello Kids bolajonlarimizni bilimga chorlashning ajoyib uslubi. Shirinlikka ismi, o'yinchoq o'ynamoqchimisiz? Unda keling, avval mana shu jurnalni o'qiymiz. Bolajonim deyish uchun ajoyib qo'llanma. Hello Kids'ni ochsangiz ichida ajoyib shirinliklar to'plami, turli xil o'yinchoqlar hamda bolajonlar uchun qiziqarli va foydali jurnal chiqadi. Narx ham xalqchil, ko'zga yoqimli ishlangan. Hoziroq bolajonlaringizga Hello Kids sovg'alar to'plamini olib bering. Qolgan ma'lumotlarni pastda qoldiraman. Assalomu alaykum azizlar, hurmatli futbol ishqibozlari. Ha, Sarlavhani tushundingiz menimcha. Statistikadan xabar bor muxlislar juda ham yaxshi tushunishadi. 21 kana chempionlar kimlar? Albatta 14 kana g'olibligini qo'lga kiritgan Real plus 7 kana chempion Milan jamoasi. Milan yoshlar uchun ajoyib tovur ko'rinish mumkin, afsonalardek ko'rinish mumkin, lekin ushbu klub yaqin o'tmishda g'olibligini qo'lga kiritgan 2007 yili oxirgi haligi yerlik oltin to'p sohibi bo'lgan Kaka tomonidan amalga oshirilgan ajoyib xatti-harakatlar evaziga g'olib bo'lgan edi. Keyin Milanda inqiroz, Italiya futbolida inqiroz va Italiya klublarida faqat Juventus 2 marta finalga chiqdi. Undan oldin albatta terma jamoa bo'lib olgan katta krizisdan foydalangan Inter Mourinho boshchiligida g'olibni qo'lga kiritgan. Oxirgi g'olib Inter va oxirgi finalchi Juventus. Bu yil esa bu yil yana Italiya klublari qaytishlari mumkin, chunki Inter kecha g'alaba qozondi 2-0 hisobida. Bugun esa Milan muvaffaqiyatga erishdi. Milan g'alaba qozonyapti va bu jamoaning g'alaba qozonishi juda ko'pchilik tomonidan taxmin qilingan. Vaholanki men ancha oldin baxtanib qo'yay, avvalo Napoli chiqib qoladigan bo'lsa keyin ulgura olmay qolishim mumkin. Futbol plus dasturida buni aytgan edim, qora tashlangan paytida bu haligi ashora taxmin emas, o'zicha bir gapirib yuboradigan o'tog'i chiqib qolgandan keyin xursand bo'laman. Yo'q, bu rostdan vaziyatga to'g'ri baho hisoblanadi. Ya'ni o'zim tomonimdan shunga ishonaman, maqtanayotgan bo'lsam ham, chunki bilasizmi, u yerdagi aytilgan gaplar aslida voqelikni to'g'ri baholaydi. Demak, u yerda nima deyilgan edi? Men bu yerda qo'yib o'tirmayman. Telegram kanaliga qo'ydim, kirib turib kuzatib olishingiz mumkin. Bu yerda aytilgandiki, Milan jamoasi baribir Chempionlar Ligasi turnirini Napoliga qaraganda yaxshiroq biladi. Napoli jamoasi birinchi marotaba ushbu bosqichga chiqdi. Maradona davrida ham UEFA Kubogida qatnashgan. Keyin Milan hamda Napoli o'zi saviya jihatidan bir-biriga yaqin chempionlar, o'tgan yilgi chempion, bu yilgi chempion. Unaqa katta tafovut yo'q, yaqinni ko'rsatib qo'ydi. Simkin yo'q edi va qarshi hujumlardan Milan jamoasi qanday g'alabani qo'lga kiritdi. 4-0 hisobidagi muvaffaqiyat va bu Chempionlar Ligasi o'yinidan oldin sodir bo'lganligi albatta Spalletti jamoasiga o'zining salbiy ta'sirini o'tkazdi. Shunday deyilgan ham edi. Yana Simkin yordam bera olmadi, aksiga olib Simkin endi u tizim futbolchisi emas, xohlagan paytda bir vaziyatni, kir vaziyatni ham golga aylantirishi mumkin. Bu boshqa masala. Lekin Simkin yo'q, jamoa bir kombinatsiyalar tashkil etgan holda darvozaning oldiga olib borib, buni ustiga darvozada Mignan turgan paytida gol kiritishi talab etilgan. Bugun esa biz 0-3 hisobda yutqazib qo'ygan Napoli'dan yaxshiroq Napoli'ni ko'rdik, lekin mana shu Napoli ham kifoya qilmadi va baribir futbolchilardagi hayajon, mandraj sezilib turdi. Aks holda qizil kartochka olmas edi. Aks holda sariq kartochkasi bor Kim Minje yana qo'pollik ishlatmas edi. Endi keyingi uchrashuvda javob o'yinida Asimga maydonga qaytishi mumkin, lekin jarohatdan qaytgan hujumchining nafaqa qanchalik deganini bilmaymiz, lekin Angissa markazda yo'q, juda muhim figura hisoblanadi, struktura futbolchisi hisoblanadi va bu yil fenomenal mavsum o'tkazayotgan Kim Minje o'tkazib yuboradi. Zaxirada esa Rahmali hamda Kim Minje o'rnidagi futbolchi yo'q. Shu boisdan ham Milan mana shu masalada ham ushbu uchrashuvda favorit bo'ldi. Ikkinchi golni ura olmadi to'g'ri, lekin bitta gol kifoya qildi va qiziq tomoni Spalletti jamoasidagi hayajon nimada sezildi? Gol ijro etilgan paytda Brayan Dias hujum tashkil etayotganda yana Labotkani o'tirib chiqib ketdi. Yana Labotkani dog'da qoldirdi va gol kiritildi. Gol juda chiroyli tarzda amalga oshirildi. Uchrashuvning yaxshi bo'lsa shubhasiz Brayan Dias va Mignan. O'zim mana bugungi g'oliblar Milan hamda Real yaqinda bir-biriga o'xshatilmas edi, bir-biriga qiyoslanmas edi, lekin
Shunaqaki shonli o'tmish sekin-sekin yana o'z bo'yini ko'rsatishni boshlaganida jamoalar bir-biriga o'xshab ham ketar ekan. O'zi Milanning o'yin stili, qarshi hujumlardan foydalanishi, keyin asosan ba'zi futbolchilarning individual mahoratiga tayanilganligi Milanning haligi o'xshash jamoasi hisoblanadi. Napoli ham shunaqa. Bu o'yinda juda ham o'xshab ketdi. O'zi 2 uchrashuvda ham qizil kartochka ko'rsatilganligi izohlaydi. Bittasida Angissa 5 daqiqaning ichida 2 sariq olyapti. Bu bilmadim, markazda vaziyatlarni boy berayotganligidan kelib chiqadi. O'zidan o'zi bo'lmaydi. Tasodif emas. Va Chilwellning qizil kartochkasi Real bilan kechgan uchrashuvda. Bu o'yin ilojsiz 2-chi golga qarab ketayotgan edi. Baribir 2-chi gol kiritildi. Chelsea futbolchisi qo'pollik ishlatib yubordi Rodrigoga nisbatan. Ya'ni ojizlik belgilari namoyon bo'lyapti ikki raqib jamoasida. Va qiziq tomoni kechagi o'yinlarning davomida ko'rindi. Benfica Inter mayli bir chetga surib turamiz. Benfica baribir o'zining optimal tarkibi bilan tushdi va murabbiyi Amorim hech qanaqa bir Amerika velosiped kashf etmadi. Yangilik bilan nimadirlar bilan taktik yurish qilmadi, balki borni tashladi. Qaytanga Inter nisbatan italyan seriyasidagi o'yinni boshqachasini qildi va yutib ketdi. Bu yerda 2-chi bo'limda Barellaning goli, takror ko'radigan bo'lsangiz, Bastonining fenomenal pasi, kecha ham aytgan edim bu narsani. Va penalti endi oxirida Joao Marioning qo'li bilan o'ynab qo'yganligi 2-0 bo'lib ketdi. Aslida o'yinni kartinasini ko'radigan bo'lsak, 2-0 ga uchrashuv emasdi. Deylik 1-0 yutishi mumkin edi, 2-1 yutishi mumkin edi. Bir to'p farqi bilan Inter ustun chiqsa to'g'ri desa bo'lardi. Endi Inter muxlislar albatta buni to'g'ri deya berishadi. Lekin biz kirishganmiz-ku, to'g'rimi? Bu chiqishlarimizda asosan futbol haqida gapiramiz va vaziyatlar va jamoaning ustunligi maydonda qanday ko'ringanligi xususida suhbatlashamiz. Mana shundan kelib chiqyapman. 2 to'plik farq bo'lmagan edi kecha. Lekin Manchester City hamda Bavariya jamoalari o'rtasidagi uchrashuvda hamma gapirdi, biz hammadan oldin gapirdik. O'zicha aqllilik qilgan Tuchelning imkoniyatni boy berishi. Manchester City esa hech qanaqa velosiped kashf etmagan holda o'sha optimal futbolchini tushirib, g'alabani yulqib ketganligi. Bugungi uchrashuvda ham shunaqa bo'ldi. Ya'ni yutqazgan jamoalarning murabbiylari nimadir kashf etmoqchi bo'lishdi. Nimadir bilan yutib ketmoqchi bo'lishdi. Vaholanki ikkalasi ham murabbiy tomonidan to'g'ri amalga oshirilgan harakatlar deb baholanishi shart. Chunki Milan bilan o'yinda Napoli 30 daqiqa davomida Napoli raqib darvozasi sari 9 zarba yo'lladi. Keyin yarim soatdan keyin butkul o'yin kartinasi o'zgardi. Yarim soatdan keyin o'zi o'zgaradi ham futbolchilar charchadi. Mana shu vaziyatlardan na Xrich ura olmadi, na Zelenskiy ura olmadi. Bo'ldi, bu yog'iga Milan o'zining soatini kutdi va qarshi hujumlardan sekin-sekin boraverib bitta gol chiqarib oldi. Birinchi zarbasida gol kiritdi. Real va Chelsea o'yinida ham shu manzara. Dastlabki daqiqalarda Joao Felix zo'r vaziyatni ko'kka sovurdi. Keyin Sterling yaxshi tepa olmay qoldi. 91-92 daqiqalarda Mount tomonidan yo'llangan to'pni darvozabonga Rüdiger qaytarganligi bu boshqa masala. Endi oxirida baribir Chelsea qo'shish kerak. Lekin dastlabki daqiqalardagi vaziyatlar murabbiylarniki. Murabbiylar to'g'ri munosabatda bo'lishgani, to'g'ri taktikani tanlashgani, lekin futbolchilar kalla qo'yishgan. Endi Milan agar dastlabki daqiqalarda gol o'tkazib yuborganida bilmadim nima bo'lardi. Napoli butunlay qarshi hujum yotib olib qarshi hujumlardan foydalanib ham ketishi mumkin, juda xavfli qarshi hujumda. Ammo Chelsea bilan Realda biz bildiki o'sha Liverpool bilan Realning o'yinini qiyosida dastlabki 2 vaziyat gol ham bo'lishi mumkin edi. Masalan, gol bo'ldi ham deylik. Real javob berib tashlashi aniq ekan. Chunki jamoaning juda xotirjam o'ynashi, yengil o'ynashi, top darajada top bilan muomala qilishlari endi san'at darajasiga chiqib ketdi va 2-0 hisobi hattoki o'yinga nisbatan bir kamtarona natija ham desa bo'ladi. XG'da 2.5ga aylanib ketdi Realning imkoniyatlari. Gol ham o'zi gol bo'lishi shart bo'lmagan holatlarda kiritildi. Darvozabon to'pni qaytargandan keyin Benzema gol urdi va 11-chi gol urdi Chempionlar Ligasida so'nggi 9 o'yinda va barchasi Angliya Premier Ligasi klublariga, APLning liderlariga kiritilgan. O'zi APLda o'ynayversa ham bo'ladi. Va uchrashuvni eng yaxshi futbolchisi bo'lgan Reece Jamesni changida qoldirib ketgan Vinicius
İkinci golda ham assist bo'lib berdi. Endi bu yerda juda ham assist emas edi. Orqaga to'pni qoldirdi va Asensio uzoqdan kuchli zarba yo'lladi. Demoqchimanki, o'zi rosa ko'p kirish kerak bo'lgan vaziyatlar kirmadi. Nisbatan kutilmagan vaziyatlardan Real gol urib ketdi. Ammo bu o'yinga to'liq baho berilgan paytda biz aytamizki, shunaqa, unisi bo'lmasa bunisi bo'ladi. Shuning uchun hujumlar sonini qancha ko'p tashkil etsa jamoa bu urush imkoniyati ham bo'ladi. Endi javob uchrashuvlari juda ham qiziq, juda ham qiziq. Chunki Napoli uyida kimincha o'ynamasa ham, Angissa o'ynamasa ham, Asimkin qaytsa kerak. Uning holati bilmadim. Asimkin juda qattiq bosildi, balki o'yina ham olmasligi mumkin va Milan uni juda yaxshi ham ushlashi mumkin va Milan 1-0 ni ushlash uchun ham Napoliga boradi deb o'ylayman. Va qarshi hujumda yana komfort. Milan Pioli mazza qilib yuboradi agar qarshi hujumlar imkoniyati tufu etilsa. Napoli boshidan bosadi va dastlabki daqiqalarda agar gol urib qo'yadigan bo'lsa, hammasi o'zgarib ketishi mumkin. Lekin o'sha yarim soatlikni ushlab bersa Milan, keyingi daqiqalarda Napoliga juda ham qiyin bo'ladi va Milan bitta vaziyatdan foydalanib ketishi mumkin. Bir ajoyib realizatsiyaga ega bo'lib qoladi birdaniga va Chempionlar Ligasining yarim finalga yo'l olishi mumkin. Narigi tomondan agar Inter chiqadigan bo'lsa, bizning o'sha futbol prestigi taxminimiz o'zini oqlaydi. Inter hamda Milan 2003-yil o'sha uchrashuvni sog'ingan edik. Yaxshiyamki bu safar mehmonda urilgan gollar yo'q. Aks holda San Siro deb bo'lardi, bittasi Giuseppe Meazza deb atalardi, bittasi San Siro deb atalardi va bittasida 1-1, bittasida 0-0 bo'lsa, kim mehmonda gol urgan bo'lsa, keyin boshqa chiqib ketishi mumkin edi. Milan chiqib ketgan esingizda bor va finalda ham 0-0 o'ynab Juventusni penaltilar seriyasida mag'lub etgan edi. Andrey Shevchenkoning goli inobatga olinmagan o'xshab, aslida gol bo'lgan ekan. Keyingi talqinlar bo'yicha shunaqa. Endi bu tomonda Manchester Cityning imkoniyati yuqori, juda ham yuqori, lekin mana shu kechadan beri kuzatyapman, Bavariya tomoni bir haftani yondiradi shekilli. Thomas Müllerning biz qaytamiz Allianz Arena yonadi deyapti. Muxlislar ham tashrif buyurmoqchi. Thomas Tuchel ham o'zi aytib o'tdi, baribir hujum qilamiz deyapti. Lekin Manchester City haqida har kishi buni bilasiz. Bu uchrashuvda Bavariya yutishi uchun City juda yomon o'ynash kerak. Va shunisi bor. Inter Benfica'da turgan gap, Benfica baribir yaxshi o'ynayveradi, lekin hisob komfort Interda. Unda baribir Benfica xavfli deb tuyulyapti nazdimda. Hali ham 50-50 devorgilarim kelyapti. Mana bu Real hamda Chelsea jamoalari o'rtasidagi uchrashuvda qiziq bir holat bor. Chelsea o'zgaruvchan jamoa, murabbiylari ko'p o'zgaryapti va uning DNK'si qanchalik saqlanib qoladi, qolmaydi bilmayman. Ammo o'tgan yili Chempionlar Ligasida Real tinimsiz comebacklar amalga oshirganda Modrich intervyusida bizga eng qiyin comeback Chelsea bilan bo'lgan uchrashuv degan edi. Ko'p aytaman buni, bilasiz, sababi Chelsea ham comeback qilgan edi. Real birinchi uchrashuvda g'alaba qozongan, 3-1 hisobida keyin javob o'yinida Madridda 3-ta gol urgan edi. Real keyin comeback bilan javob berganligi boisidan ham ancha qiynalgan, shuning uchun Modrich ana shu comebackni boshqacharoq e'tirof etgan. Shu boisdan ham, hatto shu Lampardda ham, hattoki shu haligi balansi noto'g'ri bo'lib ketgan pul jihatdan juda ko'p sarflab yuborilgan, lekin tartib masalasi unchalik yaxshi qo'yilmagan Chelsea'da ham o'sha DNK saqlanib qoladigan bo'lsa, dastlabki daqiqalardan comeback uchun o'ynaydi. Lekin yana o'sha bo'yicha gap, Milan uchun komfort qanday bo'lsa, qarshi hujumda Real uchun ham shunaqa. Chelsea dastlabki daqiqalardan hujum tashkil etish kerak, yondirish kerak. Real esa Vinicius orqali chopaveradi. Araujo yo'q bu tomonda, Araujo ham oxirgi uchrashuvlarda qiynalib qoldi. Boshqa futbolchilar esa Vinini deyarli ushlay olishmayapti. Karim Benzema esa Chempionlar Ligasi turnirida yana bitta gol uradigan bo'lsa, 3-chi o'rinda borayotgan Robert Lewandowski'ni ta'qib qilishni boshlaydi. Lewandowski yetib oladi. Lewa juda ko'p gol urib tashlagan, Bavariya monster bo'lgan. Hozir u gol ura olmaydi, chunki Chempionlar Ligasida emas. Keyingi yil qo'shilishi mumkin. Hozir esa Benzema'da imkoniyat bor. Ko'ramiz, kuzatamiz, zo'r o'yinlar bo'lyapti va men bitta narsaga hayron bo'lyapman. Carlo Ancelotti. To'pni juda chiroyli to'xtatadigan Carlo Ancelotti. Qanaqa odam bu? Yaqinda Ispaniya kubogida Real, bilasiz, finalga chiqdi. Finalda Asasuna bilan o'ynaydi.
Undan 1.5 oy oldin milli chempionatda Asasun ustidan 2-0 hisobida qozonilgan g'alabada men shu Asasun bosh murabbiyining oldiga kelib turib, Ancelotti finalda ko'rishguncha degan. Endi hazillashdim deyapti-yu, hozir lekin baribir shu gapni aytgan. Va mana bu uchrashuvdan oldin Milan jamoasi ustozi qanaqa Milan? Milanning sobiq ustozi bugungi uchrashuvlarning barchasini ustoz bo'lgan Chelsea'da ham ishlagan bilasiz. Napoli'da ham ishlagan. Qiziq tomon Napoli'da muvaffaqiyatsiz mavsum Real jamoasi ustozi intervyu berar ekan, finalda Milan bilan o'ynaganimiz bor degan. Zo'r bo'lardi degan. Chempionlar ligasining mantiqiy yakuni bo'lardi degan. Menimcha Pep Guardiola bu gapga ko'nmasa kerak. Menimcha Luciano Spalletti ko'nmasa kerak. Inzaghi haddlaringdan oshmalaring deyishi mumkin. Yoki Amarining hali ishtahasi saqlanib qolgan bo'lishi mumkin. Agarda xuddi Ispaniya kubogi kabi Real hamda Milan finalga chiqib ketadigan bo'lsa do'stlar, biz umuman yaqin o'tmishni kelajakka bog'laymiz. Va qirollar o'rtasidagi uchrashuvni ko'rishimiz mumkin. Hozircha vaqtli, chunki Milan nariga tomonda baribir o'ta favorit emas. Va Napoli'dan ham o'tib olish kerak hali. Keyin ham o'tib olish kerak, juda qiyin. Bu mavsum o'zi yarim final ham juda katta natija bo'ladi aslida o'rganda. Lekin hali ishtaha taomlanish payti keladi deydi-yu. Balkim mana shu taomlanish payti kelgan ishtaha oxirigacha davom etadi. Bu mening shaxsiy fikrim, chunki Carlo Ancelotti ana shunday intervyuni berib o'tdi. Sizda qanday fikrlar bor? Yozing, o'rtoqlashing va ertangi uchrashuvni Yevropa Ligasi o'yinlarini tomosha qilib turib, yana ushbu akkaunt orqali ko'rishamiz. Salomat bo'ling. Dasturimiz hamkori Hello Kids mahsulotlari. Uni yaxshi ko'rishim nimadan aytaymi? Hello Kids farzandlarimiz quvonchi. Hello Kids bolajonlarimizni bilimga chorlashning ajoyib uslubi. Shirinlikka ismi, o'yinchoq o'ynamoqchimisiz? Unda keling, avval mana shu jurnalni o'qiymiz. Bolajonim deyish uchun ajoyib qo'llanma. Hello Kids'ni ochsangiz, ichidan ajoyib shirinliklar to'plami, turli xil o'yinchoqlar hamda bolajonlar uchun qiziqarli va foydali jurnal chiqadi. Narx ham xalqchil, ko'zga yoqimli ishlangan. Hoziroq bolajonlaringizga Hello Kids sovg'alar to'plamini olib bering. Qolgan ma'lumotlarni pastda qoldiraman.